10 000ga 300 so'm o'tasan. To'ppa to'g'ri 10 000 so'mga berasan, naqd pulga kirgizib beraman. Aytgan joyingga, sen aytgan joyga. Sen aytgan joyga, sen aytgan usulda, qulog'ingga aytgan gapim. Aka, necha to'g'ri? Kam bo'ladi. Ukamligi uchun aytyapman, ukajon. Futbolga bormasdan sen uchun qoldim, esingda qolsin shu gap. Bir og'zim gapingga Neftchiga borolmadim. Odamlarni qarang, to'planib ketgan, to'yga buni odam kelmaydi. Xo'roz o'yin qilgan xo'roz o'yinga buncha odam kelmaydi. Qochib yuribdi hamma xo'roz urishtiradi og'allar. Kel, o'g'il bola, aytgan joying. Sen aytgan usulda. Sen aytgan xohlagan tarifingga joyi kirgizyapman, uka. Ber, chiqib ol. Sen aytgan joy. Sen aytgandaqa. Bering endi, aka. E, ortiq o'g'il bolachaga kirgizib beraman. Sen aytgan joy, bobo. Aytdim-u. Ber, bobo, aytgan joying kirgizyapman. Qulog'iga gapiraman, xafa bo'lmaysizlar. Ber, bunga kirgizib beraman. O'tib ketadi. Bu boshingda og'rig'iga davo bo'lmaydi bu yerda. O'zim ham yomon emas, Gapirsam aka. tushunmaysan ekansan. Ke, o'g'il, ey, Yo'q, aka. Rahmat Akmal deysan. Bering endi. Qo'shadi. Ey, ber, o'g'il bola, bunaqa narxlar yo'q, bobo. Bitta ko'r bozorni. Ya bo'ldi, aka, bozor. Menga qara, sen erinma, bor aynalib chiq bozorni. Bor, erinmam de, mardlik ber, aka degan. Sen uchun qoldim bugun. Kunda chetda. Kunda bozor. Ber, ukajon, 10 ming so'm naqd pulga asal joy. Ey, uka, bir marta aytganimni qil. Aka. Gapi, ey, u narsalar yo'q. 3 kunda ashaqasi yo'lingizga ber. Bilyapsiz? Ey, qana jonimni berayotganimni ham berta, bobo, bilta. Zaryatim ham tugadi. Bolxonchi telefon qilyapti. Bo'ldi. Ber, ey. Atkaz bo'yapti, ber. 40 minutdan beri savdo qilyapman de, odamga ber deb ketalasizmi? Bering, mana bolaga. Og'zi og'rib ketyapti kanalda. Bering. Nechta kanal, Telegram kanal qilib berdim sizlar uchun, aka, Instagram kanal. Rahmat, aka. Maza qilyapmiz. Berasanmi, uka? Bersang oldim, uka. Nechi pul? To'ppa to'g'ri 10 ming, hoji aka. Bering, aka, zo'rib. Maydoni xaridor bo'lsa og'zimga urib, Iqbol hojiyam o'tkazib beradi. Buni Yosibjonga kirgizib beraman. Sen aytgan usulda, sen aytgan puli naqd bo'lsa 10 ming. Jinni ham olmaydi, hozir kurs baland bo'lib yotib ko'rasan. Xola, sen sporam o'ynab ko'raman sen bilan. Bir marta kir, o'g'il bola, akib chiqib ko'rasan, Akmaldo rahmat deysan. Bir marta. Senga, ey, odamga ham de ishlaysanmi, sen uzib kelishni bilasan. Naqd ag'da bag'da aytib beryapman. U yana nima qilay? Qiynab yubording, uka. Ber, oxirgi so'ram. Xursandmisan? Berdingmi? Qani 5 minut turaylikchi, qani bozoringni bitta Bu Akmal aka. 10 ming. Ishkalabdi, bering.